يشاركني الكلام يشاطرني المحبة والهيام وينثر شعره درا مضيئا لصحب طيبين هناك راما لهم في الجوف حب قد تناما وفي وسط العيون لهم مقاما تجمعنا بدوح العلم ناحيا وذي الآمال تمنحنا احتراما تعاهدنا بأن نرقى ثريا نبدد كل جهل أو ظلاما ألا يا صاحب فاضلكم جناني وهذا الشعر يقرئكم سلاما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا وبعد. الله سبحانه وتعالى مدد so'rab biz Rabboniy sunnatlar, ilohiy sunnatlar darsimizda davom ettiramiz. Biz o'tgan darslarimizda aytib o'tdikki, Alloh subhanahu va taoloni xalqi, ya'ni butun mavjudot borki, bu Alloh tuzib bergan bir qonun asosida yashaydi. Bu qonundan hech bir narsa chiqib keta olmaydi. Xosatan masalan bizga tushuntirish uchun aytsak, kavniy qonunlar, mana quyoshning chiqishligi, botishligi, oy, boshqa nimalar, hayvonlarning ko'payishligi, o'simliklarning o'sishligi, yomg'ir yog'ishligi, bular hammasi Alloh taoloni qonuni ostida bo'ladi. Xuddi shunday bandalarni, odamlarni qiladigan ishlari ham Alloh taoloni qonuni ostida bo'ladi. Va mana shu qonunlardan eng kattasi biz birinchi darsimizdan aytdikki, bu sababiyat qonuni. Alloh subhanahu va taolo har bir narsani sababga bog'lab qo'ydi. Dunyoda ham, oxiratda ham hamma narsa sabab bilan bo'ldi. Besabab bo'lmadi. Dunyoda ham, oxiratda ham. Besabab bo'lib qolishligi mumkin, bu Alloh taoloning qudratidagi narsa, lekin Allohning qonuni shuni xohladiki, besabab biror narsa bo'lmasligini xohladi. Bu haqda biz o'tgan darslarimizda tushuntirib o'tdik. Keyingi darslarimizda hidoyat haqida gapirdik. Hidoyat qonuni. Alloh taolo ba'zi odamlarni hidoyatlagan, ba'zi odamlarni adashtirgan. Alloh taolo hidoyatlagan odamlarini Allohning bir qonuni borki, o'sha qonun bilan hidoyatlagan, adashtirganlarni bir qonun bilan adashtirgan. Chunki Alloh taolo hikmat bilan ish qiladigan zot. Alloh taolo to'g'ri o'zi xohlagan odamini hidoyatlaydi, xohlagan odamini adashtiradi, lekin Alloh hidoyatlagan kishilarga qarang, o'shalar hidoyatga haqli insonlar. Alloh adashtirgan insonlarga qaralinsa, ular adashishlikka haqli bo'lgan insonlar bo'ladi. Biz mana shu hidoyat haqida gapirib bunda bir xulosa qildikki, birinchi o'rinda hidoyat istagan odamlarni sifatlari, ular hidoyatni yaxshi ko'radigan odamlar bo'ladi dedik. Hidoyatni yaxshi ko'rish, ya'ni insonga hidoyat kelgan paytda zalolatni, ko'rlikni yomon ko'rib, uni o'rniga hidoyatni yaxshi ko'rish. Adashgan odamlar buni aksi bo'ladi. Alloh taolo aytdiki, va amma samudu fahadaynahum fastahabbul ama alal huda. Biz Samud qavmini hidoyatladik. Hidoyatlashlik Alloh taoloni, bu bayon hidoyati. Ularga bayon qildik, haqni o'rgatdik. Lekin ular ko'rlikni hidoyatdan afzal ko'rdi. Fastahabbul ama. Ko'rlikni, ya'ni inson o'zi tabiati bilan yomon ko'radigan ko'rlikni ular hidoyatning muqobilida o'sha narsani yaxshi ko'rdilar. Demak, birinchi o'rinda hidoyat istagan odam hidoyatni yaxshi ko'rishlik kerak ekan. Ikkinchisi, hidoyat istagan odam Alloh subhanahu va taologa o'zini faqirligini ifoda qilishlik kerak va Allohdan so'rash kerak hidoyatni. O'sha uchun ham, ya'ni birinchi hidoyatni yaxshi ko'rishlik birinchi o'rinda keladi, hidoyatni Allohdan so'rash ikkinchi o'rinda keladi. Birinchisi bo'lmasa, ikkinchisi bo'lmaydi o'zi.
Kimki agar hidoyatni o'zi ichidan xohlab yaxshi ko'rmasa, Allohdan so'ramaydi. O'sha uchun ham odamlarning duolariga qarasak ham, kimni duosiga qarang, Alloh taolodan nima so'rayapti? Odam nimani yaxshi ko'rsa, o'shani so'raydi. Namozlarda duo qiladi, boshqada masalan, aksar odamlar faqat dunyosini so'raydi. Dunyoni yaxshi ko'rganligi uchun. Taqimga duo qiling desa ham agar faqat dunyoviy narsadan duo qiladi. Bola chaqang ko'p bo'lsin, mol dunyong ko'p bo'lsin, baxtli bo'l, saodat bo'l, tinch bo'laylik, totuv bo'laylik, omonda, xotirjam. Faqat mana shu duolar yaxshi, bu dunyoni nimalari, ne'matlari bilan duo qilishlik yaxshi-ku, lekin asosiy narsa o'zi oxiratniki. Lekin oxirat duosi bilan duo qilmaydi odamlar. Buni sababi o'sha ya'ni oxiratning muhabbati qalbda bo'lmaganligi uchun. Ya'ni qoida borki, man aktara shay'an ahabba zikrahu. Kim bir narsani yaxshi ko'rsa, o'shani zikrini ko'paytirib qoladi. Ya'ni bir narsani yaxshi ko'rgan odam o'shani ko'p gapirib qoladi. Hattoki masalan dunyoni yomonlab ko'p gapirishligi ham bir muhabbatga dalolat qiladi. Masalan ba'zi bir zohid kishilarni ishlariga qaralansa, faqat ishi dunyoni yomonlash bo'ladi. Dunyo u, dunyo bu deb turib dunyoni yomonlanlar. Ya'ni gapirgani dunyo. Yomonlab gapirsa ham agar. Lekin bu narsa o'zi yomonlab gapirganda ham faqat gapirur dunyoni, faqat shuni gapiraverishlik dalolat qiladiki, nimaga? Insonning qalbida shu dunyoga bir muhabbat borligiga dalolat qiladi. O'zi inson bir narsani yomon ko'rsa, gapirgisi ham, ismini ham atagisi kelmaydi. U esiga ham kelmaydi yomon ko'rgan narsasi. Inson faqatgina ko'pincha yaxshi ko'rgan narsasini gapiradi. Bu insondagi fitriy bo'lgan narsa. Uchinchisi, demak, birinchi qadam nima ekan? Hidoyatni yaxshi ko'rishlik. Ikkinchi qadam hidoyatga Alloh taolodan so'rash. Uchinchi qadam hidoyatning sabablarini ushlab harakat qilishlik. Hidoyat sabablarini ushlab harakat qilishlik. Biz o'zi yuqoridan tushuntirib aytdikki, o'tgan darslarimizdan sababsiz bo'lmas ekan. Demak, hidoyatlanaman degan odam sabablarni ushlash kerak. Sababni ushlamasa, xuddi rizqqa o'xshaydi bu ham. Rizqni sabablarini ushlamasdan turib rizqim kelsin deb yotavergan odamga ya'ni o'sha to'g'ri ish qilgan bo'ladimi? Yo'q, to'g'ri ish qilgan bo'lmaydi hech qachon. Demak, hidoyatni sabablarini ushlash kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytadiki: "Va man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura." Kimki agarda oxiratni istasa va oxiratga harakat qilsa, u mo'min bo'lgan holatda mana bularni harakati mashkur, ya'ni Alloh taolo ularga shukr aytadigan harakatlari haqiqatdan maqtovga sazovor bo'lgan odamlar shular. Mana bu shu 4 ta narsa hozir Alloh subhanahu va taolo mana shu oyatda o'zi bizga bir manhajni bayon qilib berib qo'yaptiki, va man aradal axirata, birinchi o'rinda demak odam istash kerak, iroda bo'lish kerak. Va sa'alaha degani demak harakat qilish kerak. Birinchi qarang, mana iroda, muhabbat, ikkinchisi sa'i, harakat, uchinchisi sa'yaha, uni harakati, ya'ni maxsus harakat. Oxiratda o'zini harakati bo'ladi. Oxiratga ketaman degan odam, oxiratni istagan, oxirat yo'lini istagan odam oxiratni yo'lini olinadigan joyidan oladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan va Rasulullohning merosxo'rlaridan oladi. Endi o'zicha o'zi yo'l istab yoki bo'lmasa g'irt zalolatda bo'lgan odamlardan oxirat yo'lini menga o'rgatgin deb odam undan narsa o'rgansa, o'shalardan hidoyat olaman desa, bu odam nima qilgan bo'ladi? Cho'ldan suv istab yurgan odamga o'xshaydi. O'zi cho'lda qaqrab yotgan joyda bir suvsab yotgan odamga borib turib, sen menga suv bergin desa, bo'ldi senga suv beraman men desa, o'shani gapiga ishonib o'tirgan odamga o'xshaydi, agar misol joiz bo'lsa. Demak, birinchisi va man aradal axira, oxiratda iroda qilishlik va unga harakat qilishlik, va harakat ham maxsus harakat, ya'ni oxiratda o'zini yo'lini istasa. To'rtinchisi va huwa mu'min, mo'min bo'lgan holatda. Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Mana bu odamlarning harakatlari haqiqatda shukrga sazovor bo'lgan harakatlar bo'ladi. Demak, mana shu narsa, 4 ta narsa, ya'ni hidoyat istagan odamlarni asosiy ushlaydigan sabablari shu ekan. Asosiy ushlaydigan. Hidoyat istagan odam nima qilar ekan? Muhabbat, birinchidan yaxshi ko'rish kerak uni. Qalbida muhabbat bo'lmasa hidoyat kelmaydi. Qalbida muhabbati bor bo'lgan odam ikkinchidan Alloh taolodan so'rash kerak. Allohga o'zini faqirligini, Allohdan hidoyat kerak ekanligini so'rash kerak. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo bizga Fotiha surasida, Ummul Qur'on bo'lgan Ummul kitobda so'ralinadigan narsa nima bo'ldi? Ihdinas sirotal mustaqim. Bizni sirotul mustaqimga, to'g'ri yo'lga hidoyatlarni o'rgatdi. Hidoyatlar deyishlikni o'rgatdi. Demak, bu narsani biz namozlarda ham aytamiz, namozdan tashqarida ham aytamiz, kuniga necha marta aytamiz.
lekin bu qalbda aylanmasa o'sha aytgan narsa hidoyat so'raganligimiz esimizga ham kelmaydi. Fotihani ma'nosi hidoyat so'rash ekanda bu yaxshi ekan-ku deb qolishi mumkin odam eshitgan paytda, yangi eshitib. Shuncha vaqtdan beri Fotiha o'qib yurgan odamlar ma'nosini bilmagandan keyin uni ma'nosi shunday bir yaxshi ma'no ekan deb keyin biladi odam. Demak, ilm o'rganishlikning foydasi shuki, inson o'ziga kerakli bo'lgan narsani fursat borida oxiratga borishdan oldin ozuqasini olishlik uchun ilm o'rganiladi o'zi. Demak, muhabbat va ikkinchisi Alloh taolodan so'rash, uchinchisi nima? Sabablarni ushlashlik bo'ladi. Demak, hidoyatning sabablari ko'p. Birinchi sabab, birinchi qadam, ya'ni hidoyat sabablaridan birinchi qadam biz bugun aytmoqchi bo'lgan narsamiz shuki, inson Alloh taologa uni qo'lidan ushlab yetalab olib boradigan ustozni tanlash, ya'ni mana bunda o'sha olim kishilarni tanlash, ilmni kimdan o'rganishlikka odam qadamni to'g'ri qo'yishlik bo'ladi. Ya'ni odam o'zi bilib turib avom odamlardan borib fatvo so'rab, o'zini havoyi nafsiga to'g'ri keladigan odamlardan so'rashlik xuddi Samud qavmiga o'xshab fastahabbul ama alal huda. Ular ko'rlikni hidoyatdan afzal ko'rdi deganiga o'xshaydi. Ya'ni bilib turibdi o'sha odamni zalolatda ekanligini, muttahamligini bilib turib, o'sha muttaham odamdan borib turib dinini sotib dunyoni yeydigan, dunyoni din hisobiga kun ko'radigan odamlardan borib din o'rganib, ularni kazzobligini bilib turib o'shalardan so'rashlik, bu odam o'zini o'zi ko'rlikka tiqishlik bo'ladi. U kimda ahmoq qilyapti bu odam? Kimda ahmoq qilyapti? Xuddiki masalan chanqagan odam suv ichish kerak. Endi o'zini o'zi hech qachon ahmoq qiladimi odam? Suvni o'rniga xuddi suvda yiqib turib, bildirmasdan turib, masalan tuproqni men yeyib yuboraman yoki suvni o'rniga boshqa narsa, masalan salarka yoki benzinni ichib yuboraman desa bir odam. Ichsin, o'ziga qilgan bo'ladi. Bu hidoyatni qo'yib zalolat narsani o'rgangan odam bundan ham ko'ra yomon. Chunki salarka benzinni ichsa birinchidan suvni o'rniga o'tmaydi, ikkinchidan kasal qiladi odamni. Haligi hidoyatga olib bora olmaydigan, hidoyati o'zi yo'q bo'lgan odam, o'zi hidoyati yo'q bo'lgan odam qanday qilib beradi birovga hidoyatni? Mana qoida borki, faqidu shay ila yotihi. Bir o'zida yo'q narsani odam bera olmaydi birovga. Demak, birinchi o'rinda inson nima qadamini eng birinchi qadam qo'yishlik nima ekan? Qadam qo'yishlikda odam olim kishiga yaqin, haqiqiy, ya'ni robboniy olimga ergashishlik kerak bo'ladi. Biz inshaalloh bugungi darsimizda mana shu narsani tushuntiramiz. O'zi aslida odamlar ikki toifa bo'ladi. Olim va avomlar, ya'ni muqallid. Olimlar mushtahid, ya'ni mushtahid kishini aytyapmiz olim deganda, o'zi shar'iy dalillardan istinbot qilib, o'zini yo'lini topadigan kishilar. U ham o'zidan o'zi bo'lmaydi albatta. Olim o'zidan o'zi osmondan tushib olim bo'lib qolmaydi. Bir uxlab turib olim bo'lib qolmaydi. U olimlarga ergashib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan o'rganilgan ilmni merosxo'rlaridan olib, u ham merosxo'rlar safiga qo'shilib qolgan kishi bo'ladi. Ikkinchisi muqallid odamlar taqlid qiladi. Ular olim odamlarga ergashadi. Mana shu muqallid odamni uzri qachon ketadi? Avom odamni uzri ergashadigan olimini haqiqiy hidoyatda ekanligini bilib ergashishlik kerak. Mana o'shanda ijtihod qilishlik kerak. Shuning uchun ham qoidada aytiladiki, ya'ni muqallid odam har bir narsada taqlid qiladi, illo bitta narsada taqlid qilmaydi, u ijtihod qiladi. U nimada? Bitta narsa. U narsa olim tanlashlikda, ustoz tanlashlikda. O'zimiz til bilan aytganda, ustoz tanlashlikda, ya'ni odam o'shanda avom odam harakat qilishi kerak. Ya'ni muqallid kishi ustoz tanlash kerak. Xuddiki buni o'zi boshqa darslarimizda ham aytgandiki, buni misoli xuddi kasal bo'lgan odam tabib tanlagandek. O'shanda eng yaxshi tabibni va eng omonatli, ishonchli tabib tanlaydi. Ham ilmlik, ham omonatlik. Mana o'shanda keyin u odam o'zi tomonidan qilish kerak bo'lgan narsani qilgan bo'ladi. Alloh taolo bu odamni zimmasi forig' bo'ladi. Endi masalan, hamma salla kiygan odam ham ilmli bo'lib qolavermaydi. Buni hammamiz bilamiz. Solla choponni yaxshi kiyib olib, butun bashang kiyib olib turib, bir shar'iy libosda ko'chada dabdaba bilan yurgan odam bo'lsa, bunday qarab turib shakliga mana shu odam sallasi bor ekan, shundan borib so'ray deb so'rasada o'shani aytganini qilib ketaversa, uzr bo'ladimi o'sha odamda? Haligi muqallidda ha bu ilmli odamdan so'radi deyiladimi? Yo'q. Mana masalan Misrda salla kiyiladi, ya'ni Azhar kiyimida qizil sallalik bir libos bor. Ustiga keng bir chakmonlar kiyib, qizil bir sallalar o'rab, odamlar o'rtasida mashhur, ya'ni ahli ilmlar ko'rinib turadi ko'zga.
mana shu nimani, mana shu kiyimni, mana shu sallani 3 toifa odam kiygan. Hozir ham mashhur ya'ni. Birinchisi ahli ilmlar, olimlar kiyadi, ikkinchisi qorilar. Odamlar biladi, qorilar Qur'on yodlagan, lekin hech narsani bilmaydi. O'zi o'qigan narsasini o'zi tushunmaydi. Qur'onni yodlagan, sanadi bor, yaxshi qori, o'qi degan joydan o'qiydi, lekin u dinni tushunmaydi. O'zi nima deganligini o'zi bilmaydi. Lekin sallasi bor boshida. Olim kishining ham sallasi bor, qorining ham sallasi bor. Uchinchisi turobiylar deb qo'yadi, uni qabrda o'tirib Qur'on o'qib o'tiradi borgan odamga. Ular g'irt muttaham odamlar bo'ladi o'z aslida. Ularning ishi tirikchilik qilish. Faqat o'sha tirikchilik uchun o'ziga shu kiyimni kiyib olgan. Hamma biladi, mashhur. Endi bir turobiyni o'shanaqa odam, sallalik odam ko'chada ko'rsada borib so'rasa, nima desa shuni aytganini qilib ketaversa, bo'ldi, men so'radim, qildim degan odam kimda ahmoq qilyapti? U Allohning huzurida uzri bo'ladimi? O'sha odam adashib ketsa, hidoyatdan adashsa u odam, o'zini o'zi adashtirgan bo'ladimi shu odam? Shuning uchun ham Alloh taoloning qonunini biz haligi muhtadinlar, hidoyatda yuruvchilarni sifatlarini aytganda, ular sabablarni ushlash kerak. Birinchidan yaxshi ko'rish kerak, ikkinchidan sabablarni ushlash kerak. Sababni ushlash deganda o'zi sabab, masalan, chanqashdan qoladigan odamni chanqog'ini qoldiradigan sababni ushlash degan nima qilish kerak? Buni hamma biladi-ku. O'zini o'zi ahmoq qilib turib suv ichmasdan o'rniga men ozroq benzin yo salarkan ichib yuboramanda, o'sha suv deb turib o'zimga o'zim o'tkazib yuboraman. Odamlarga ham aytaman, mana men suv ichdim deyman desa, nima bo'ladi o'shanda? Hech o'rnini bosadimi buni? Bu ham xuddi shunday yoki bundan ko'ra ham vozihroq bu narsa. Zalolatga o'zini o'zi odam tiqib qo'ysa, bu hech qachon bu hidoyat bo'lmaydi odamga. Demak, muhim salla chopon deganda emas bu. Masalan, o'zimizda ham masalan salla chopon kiyib hali ko'chada haligi nimalar mo'ltani deydimi? Odamlardan pul so'rab yuradigan odamlar shu libosni kiygan. Aynan mana shu libos kiydirilgan ularga dinni yomon ko'rsatish uchun ulamolarni shakliga o'xshatib turib ularni kiydirib ko'chaga chiqarilgan. Ulamolar mana shu din olimi bo'ldimi, albatta u muttaham odamlarni hisobidan sadaqasidan kun ko'radigan bir odam bo'ladi, mana shunga o'xshagan. Bularning hammasini shakli bir deb ko'rsatish uchun qilgan. Lekin o'z navbatida avom odamlarga bu narsa yomon ta'sir qilgan. Ba'zi odamlarga bo'ldi, salla chopon kiydimi, ilmli ekan degan tushuncha ham borib qolishligi mumkin. Bir sallasi bor olim odamni ko'rsa, demak salla kiygan odam hammasi mana shunday bo'lar ekan deb. Bir kishi ko'chada bir salla kiyib kelishda oldidan bir kishi oldidan chiqib bir masala so'rasa, bilmayman desa, "Ya shuncha katta sallani kiyib olib turib, bilmaysizmi?" desa, "Men sallani kiyda, o'zing aytib qo'ya qo'y bo'lmasa." deb sallasini yechib bergan deb o'zimizda bir kulgi uchun aytiladigan gaplar bo'lardi. Haqiqatan bir bu mantiqli gap. Gap sallada emas. Sallaning tagida nima bor o'zi? Ya'ni kiyimni tagida nima bor? Demak, inson birinchi qadami ilmli odamni, ahli ilmni tanlashlik kerak. Bu degani ahli ilm degani masalan bir jamiyalarni bitirib chiqdi. Jamiyalarni bitirdi degani ahli ilm bo'ldi degani emas bu. Odam o'zini o'zi ahmoq qilib, masalan bir odam shahodatini ko'rsatsa, mana men shahodatim bor, shuncha joyda o'qiganman, mana bitirganman. Ba'zi bir joylarga kirsangiz devorga osib qo'yadi. O'zini rasmi, pechat bosilgan, shahodati faloncha shayxlardan sanadi bor, u bor, bu bor, yopishtirilgan. Bo'ldimi shu ilmli deganimi? Odam bilan gaplashib ko'rsa, men doktorman deydi masalan, men falon professor bo'ldim deydi. Lekin shu ilmli bo'ldi deganimi bu? Gaplashilganda, hidoyat haqida gaplashilinsa, bu odam hidoyatdan ancha yiroqdagi odam, balki aksincha zalolatga chaqiruvchi odam bo'lishligi mumkin. Demak, bu shahodati bo'ldi degani yoki bir jamiyalarda bir o'qish dargohlarini, oliygohlarni bitirdi, buncha shahodati bor, buncha diplomi bor degani ilmli bo'lib qoldi degani emas bu. Buni hammamiz bilamiz buni. Masalan, oddiy misol, masalan, hamma nimalarda, meditsina nimalarda, tibbiyot oliygohlarini bitirib chiqqan talabalar hammasi doktor bo'ladimi? Qancha talabalar bor, medni tugatib chiqqan, bozorda savdo qilib yuradi. Umuman qancha odamlarni masalan hayotiga zomin bo'lishligi mumkin, bilmaydi, o'qimagan. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Hamma kirgan odam ham yaxshi o'qib, tabib bo'lib chiqavermaydi. Xuddi shunday ilmli degani emas bu. Keyin ikkinchidan ilmli bo'ldi ham deylik, ko'p narsa bildi, yodladi, hamma narsani bildi. So'ragan narsani sharhlatib aytib beryapti. Sanatlar olgan, alfiyani yodlagan, uni yodlagan, buni Qur'on desa Qur'onda aytadi, hammasiga javob beraveradi. Javob tayyor hamma narsaga. Endi o'sha odamni qarasangiz, nima savol so'rasa, xuddi hali o'zimizda aytadik, avtomatda deb. Taqar aytayapti. Bu ham insonni, so'rovchi odamni uzrini ketkizmaydi,
unda boshqa bir sifat, ya'ni amal sifati bo'lmaguncha, ilmiga amal qilmagan odamdan so'rashlik bu odamni o'zini hidoyat istagan odamni ishi emas bu. Nima uchun? Masalan, odamlar aytadi, biz ilmidan foydalanamiz, hali mullani aytganini qilganini qilma deb. Bu noto'g'ri gap bu. Mullani aytganini qilganini qilma. Demak, u mulla degani hidoyat, agar sohibi hidoyat sababchisi deydigan bo'lsa, o'sha odam o'zi amal qilmayaptimi, demak unda omonat yo'q degani. Omonati yo'q bo'lgan odamdan borib turib hidoyat so'ragan odam, bu hidoyatni qanday qilib turib u menga hidoyat beradi deb o'ylash kerak-da. Aldashi mumkin-ku odam. Demak, uni dalili ilmiga amal qilmayapti. O'sha uchun ham ilmni o'rgandi, bir oliygohlarda bitirdi degani ilmli bu hidoyat sohibi degani emas bu. Yoki bo'lmasa ilmli bu ko'p narsani yodlab bildi degani ham hidoyatli odam degani emas bu. Demak, ham ilmli bo'lib, ham yodlab, ham bilib ma'lumotga ega bo'lgandan keyin o'sha narsaga amal qilishlik kerak. O'shanda bu omonat nima dalolatchisi bo'ladi. Ya'ni bunda o'shanda bu odamni haqiqatdan omonatli odam, bu haqni gapiradi degan gumon odamda paydo bo'ladi. Keyin bir kishini masalan talab ilm holatda ko'rsak, ilm talab qilib yuribdi, bir yerda eski kiyimlarni kiyib, qachon qarasa u shayxnikida, bu shayxnikida, u masjidda, bu masjidda doim talaba ilmda yuradi degani u odamni yaxshi odam ekan degani emas bu. To'g'ri, talab ilmlar xalqning yaxshisi, lekin bu bilan odam aldanib qolmaslik kerakki, bu talab ilm ekan, yaxshi ekan deb. Nima uchun? Chunki ilm talab qilishlik o'zi bir lazzati bor. O'sha lazzati bilan bu odam maza qilib yurgan bo'lishligi ham mumkin. Uni talab qilish paytida ham lazzati bor, talab qilgandan keyin ham lazzati bor. Ilm o'qib, o'sha ilmning orqasidan tirikchilik qilish uchun yurgan bo'lishi ham mumkin. Bunda nima qilish kerak bo'lmasa? Odamda haligi umidni uzib tashlayapsiz-ku hamma narsadan deydigan savol bo'lmasligi uchun inshaalloh hali biz dars davomida tushuntiramiz. Ya'ni nima kimga ergashish kerakligini. Shuning uchun ham mana Havvos rahimahulloh aytar ekanlarki, laysal ilmu bi kasratir rivoya. Ilm degani bu rivoyatni ko'p qilishlik bilan, qola fulan, palonchi aytdi, pisonchi aytdi, hadislarni yodlashlik bilan emas bu. Balki olim kishi degani ilmga ergashgan va ilmini amal qilgan, ya'ni ilmini ishlatgan va sunnatlarga ergashgan odam bo'ladi. Sunnatga amal qilmagan odam ilmiga amal qilmagan odam degani. Sunnat o'zi ma'lum shaklidan qarang, hayotiga qarang, uni aqidasi va amali, manhaji, suluki, tarbiya hamma holatda sunnatga ergashmagan odam ilmiga amal qilmagan odam hisoblanadi. Ilmiga amal qilmagan odamda demak unda omonat bo'lmaydi. Nega amal qilmayapti uni? Ilmiga amal qilmayapti. Demak unda omonat, ilmiy omonat yo'q degani. Har qancha narsani da'vo qilsa ham, hozir mana shunaqangi bir davrda yashayapmizki, sanading bormi degan. Faloncha kitobdan sanadim bor, falonchadan sanadim bor, pistonchadan sanadim bor deb papiros chaqib, sigaret chaqib o'tirgan odamlar bor. Sanadlarni sanaydi, u sigaret chaqib o'tiradi. Bu sigaret nima desa, bu men kamchiligim deydi. Lekin mana sanatlarimga qara deydi. Shuncha narsani o'qiganman men deydi. Demak, bu o'qigan narsalar agar mana bu yerda amal qilmayaptimi? Amal bo'lmagandan keyin bu dalolat qiladiki, o'qigan narsalarni bu oxirat uchun o'qimagan. Agar oxirat uchun o'rganilganda edi, bu ilm bo'lar edi. Ilm bo'lgandan keyin u o'zidan xoshiya, Allohdan qo'rqishlikni keltirib chiqarardi. Allohdan qo'rqqan odam bu ma'siyat ishda davom etmaydi. To'g'ri, biz masalan ismatni da'vo qilmaymiz. Har bir odam ma'sum odamga ergashish kerak deb. Bu shiyalarda bor bu. O'zlarining imomlari, yo'lboshchilari ma'sum bo'lish kerak deydi ular. Ya'ni hamma xato qiladi. Inson borki shahvatiga ergashib qo'yadi, xato qiladi. Lekin bu yerda shuki xatoda davom etishlikda gap. Xatoda ma'siyatni jahriy qilib davomiy qilib yurishlikda, o'ziga o'sha ma'siyatni hayot yo'li, manhaji qilib olishligida. Xatibul Bag'dodiy rahimahulloh aytardilarki, sen ilmni amalsiz ilmga hech qachon hamroh bo'lmagin va ilmsiz amalga hamroh bo'lmagin. Hech qachon billa bo'lma. Ya'ni agarda bir olimni ko'ring, amal qilmayaptimi, unga yaqinlashmang. Yoki bir ilmsiz odam o'zi amal qilib tursa ham ilmsizmi, undan ham bir yaxshilik chiqmaydi. Lekin yaxshilik, butun yaxshilik mana shu ikkosini jamlashlikda bo'ladi. Mana shu paytda ozgina bo'lsa ham ilm odamga foyda beradi. Imom Sindiy rahimahulloh, bu kishi Ibn Mojah, Sunani Ibn Mojahni sharhlagan kishi. Shu kishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarini sharhlashlikda man yuridillahu bihi khayron yufaqqihu fid-din. Kimgaki Alloh taolo yaxshilikni xohlasa, uni dinda faqih qiladi, tushunchalik qilib qo'yadi degan hadisning sharhida
shunday deganlar. Ya'ni ko'pchilik odamlar bu hadisni noto'g'ri tushunadi. Ya'ni kimgaki Alloh taolo yaxshilikni xohlasa dinda faqih qiladi degani, dinda tushunadigan qilib qo'yadi. Dinda tushundi, ko'p narsa bildi, ko'p ma'lumotini oldi. Odam olim bo'ldi, Alloh taolo bunga yaxshilik xohladi degani deb tushunib qolishi mumkin. Yo'q, aksincha. Alloh taolo birinchi do'zaxga kirgizayotgan odam kim? Olim odamni do'zaxga kirgizadi. Mana Abu Hurayraning hadisida keladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam avvalu man tusa'aru lahun nar. Birinchi do'zax unga qizdiriladigan odam olim odam bo'ladi. Odamlarning ko'zida u allomay jahon bo'lib ko'ringan odam birinchi do'zaxga tiqilinadigan odam bo'ladi. Demak bu ya'ni maqsad bir narsani bilib olish yo o'shani tushunib olish degani emas bu. O'zi aslida fahm degan, fiqh degani Imom Sindiy rahimahulloh aytgan ekanlar, dindagi fiqh degani u Allohdan qo'rqishlikni keltirib chiqaradigan ilm degani. Yufaqihu fid din, dinda faqih qiladi uni degani. Dindagi faqih degani Allohdan qo'rqishlikni keltirib chiqaradigan va uni odamning a'zolarida uni asari samarasi ko'rinadigan degani. Faqih kishini ko'rasiz, fosiq. Faqihman deb da'vo qiladi. U doktor, faloncha kitob yozganman, pismoncha kitob yozganman, yangi chiqqan masalalarda bitta kitob 800 betlik kitobim bor, bu masalada 400 betlik kitobim bor, u bor, bu bor deb gapiriladi. Lekin hayotiga qarasa biror narsada shariat ko'rinmaydi. Na o'zini ko'rinishida, na oilasini ko'rinishida. Uyga borsa, uyda umuman bir islomiy muhit yo'q. Mana bu narsa nimaga dalolat qiladi? Bu nimaga dalolat qiladi? Bu fiqh emas bu. Fiqh degani, Alloh taolo unga yaxshilikni xohlagan fiqh degani, inson Alloh taolodan qo'rqadigan, Allohdan qo'rqishlikni keltirib chiqaradigan ilm va uni samarasi, bu ya'ni bu qo'rqishlik qalbda bo'ladi va uni samarasi odamning a'zolarida ko'rinadi. Va olim kishini xatosini tan oladigan qilib qo'yadigan ilm bo'ladi. Mana bu dindagi fiqh degani. Olim kishi bir xato qilishi mumkin. Xato qilgan paytda bu yerda omonatini yo'qligi qayerda bilinadi? Odam xato qiladi. Lekin sahih hadis kelib yoki uni xatosi aniq ravshan bo'lgandan keyin o'zini xatosida turib bersa odam, mana bu o'sha tajribadan o'tiladiki, buni ilmsiz odam ham biladi buni ko'rib. Gapida turib olsa o'sha odam noto'g'ri bo'lsa ham o'zini gapini, yo'q buni ham bir gapda nasi bo'ladi deb o'zinikini qilib, bu mutaassiblik degani. Mana shu mutaassiblik qilishlik bu insonning omonatsizligi, Alloh taolodan qo'rqmaslikni keltirib chiqaradi. Salaflardan ba'zi bir qozilardan naql qilinadiki, bir majlisda o'tirganda bir xato gapni gapirgan, ya'ni hadisga teskari gapirgan. O'shanda u kishi o'zini xatosini anglagandan keyin qazo majlisida kim kirsa aytar ekan, men falon joyda xato qilganman, yetkazib qo'yinglar, o'sha joyda men xato qilganman deb aytar ekan. Ya'ni mana bu omonat bo'ladi. Inson, ya'ni dindagi fiqh degani inson o'zini xatosini anglab tan olishligi, haqni tan olib turib haqqa qarab yurishligi degani. Xuddi shunga Imom Sindiy rahimahulloh aytadilarki, mana shu ma'noga Alloh taoloning oyati ishora qiladiki, falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid-din va liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Mana bu maqsad, la'allahum yahdharun. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jihodga ketgan paytlarida yoki umuman Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jihodga odamlarni jo'natsalar, hamma musulmonlar ketib qolmasin. Hamma musulmonlar ketib qolmasin. Ba'zi toifa odamlar Rasulullohning yonida turib ilm o'rganib tursin. O'rgangan ilmlarini ular qaytib kelgan paytda o'rgatadi. Nima uchun? La'allahum yahdharun. Ular Allohdan qo'rqishlari uchun. Demak, ilm nima uchun o'rganiladi? Ilm tirikchilik qilish uchun o'rganilsa, bu qalbni qoraytiradigan narsa bo'ladi. Ilm nima uchun o'rganiladi? Ilm o'sha la'allahum yahdharun, Allohdan qo'rqishlikni o'rgatish uchun o'rganiladi. Hasanul Basriy rahimahullohning oldinlarida ba'zilar aytgan ekanki, bir masalada gapirganlarida, lekin fuqaholar bu gapdan boshqacha aytadilar deganda, fuqaholar deb gapirilganda bir shogirdiga qarab aytgan ekanki, "Voy qurib ketgur, sen umringda faqihni ko'rganmisan o'zi?" degan ekan. Faqih kimligini bilasanmi? Faqih degani dunyoda zohid bo'lgan odam, oxiratga qiziqqan va dinini ishida onglik, ya'ni ilmlik va Robbisini ibodatida bardavom bo'lgan odam faqih bo'ladi. Dunyoda zohid, oxiratga qiziqqan, dinida onglik, ya'ni ilmlik va ibodatida doim bo'lgan odam faqih bo'ladi. U faqih degani shahodati bor odam degani emas bu.
Faqih degani majlislarda odamlarni baqir chaqir qilib turib hammani yengib tashlaydigan odam degani emas bu. Faqih bu haqiqiy faqih kishi mana shu Hasan al-Basriy rahimulloh aytganlaridek bo'ladi. Demak, ilm bu amal bilan go'zal bo'ladi. Biz hozir birinchi yo'lda, hozirgi inshaalloh bu keyingi aytadigan o'rganadigan narsalarimizni biz birinchi qadamida turibmiz. Bu nima? Ilm o'rganishlikda biz ustoz tanlashlik. Hidoyat istagan odam hidoyatni bor degan joydan olish kerak. Hidoyatni bor degan joydan olishlik kerak. Xuddiki mana suv ichaman degan odam qayerda suv bor deb o'ylasa o'sha yerga boradi. Masalan, cho'l joyda kelyapti. Uzoqdan qarasa odam bir yerda suv bor deb ko'rinadi, bir joyda bir daraxt, yam-yashil daraxtlar ko'rinyapti. Bu alomat, ya'ni yashil daraxtlar ustida qushlar uchib yuribdi. Bu alomat bo'ladi nimaga? O'sha joyda suv borligiga. O'sha joyga ketadimi yo manaqada sap sariq bo'lib turib ko'rinib bir tog'lar, toshlar ko'rinib turgan bo'lsa, shu toshlar arasidan ham suv chiqib qolishi mumkin deb bu yoqqa ketsa. Yo'q, mana bu yerda yam-yashil bo'lib ko'rinib turibdi deb bu yoqqa ketsa bittasi. Kim to'g'ri qilgan bo'ladi o'shanda? Ya'ni hidoyat ham xuddi shunday. Hidoyatni birinchi qadam inson qayoqqa qarab yuraman, kimdan ilm o'rganaman, kimdan hidoyatni o'rganaman. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan qolgan meros, bu ilm hidoyat bizga. Bu ilm Rasulullohdan qolgan meros. Hech bir kishini bunda milkiyati yo birovdan bir u bilan faxrlanishligi yo'q. Bu meros bizdan ana shu Rasulullohdan bizga kelayotgan narsa. Mana shu silsilaga, mana shu zanjirga bog'lanishlik kerak odam. Ana o'shanda keyin inson to'g'ri yo'l tutgan bo'ladi va Alloh taoloning oldida insonni uzri ketadi. Birinchi o'rinda demak ilmni o'rganishlik, ilmni odob bilan o'rganishlik kerak. Chunki odobsiz ilm o'rganishlik insonni fahmdan va hikmatdan uzoqlashtiradi. Insonni fahm, ya'ni ilmni tushunishlik va hikmatdan odobsizlik uzoqlashtiradi. Agar odob bilan, ilmni yo'li bilan ilm o'rgansa, birinchidan o'sha ustozni, haqiqiy ustozdan o'rgansa, ikkinchidan odob bilan o'rgansa, bu odamda fahm va hikmat paydo bo'ladi. Hikmatdan zuhd paydo bo'ladi. Dunyodagi zohidlik, haqiqiy zohidlik u hakim odamning ishi. Dunyoga ba'zi odamlarni ko'rasiz, zohidlik da'vo qiladi. O'zini ilmi yo'q, hikmati ham yo'q. Zohidlik da'vo qiladida juldur kiyimlarni kiyib yurishligi mumkin boshqa, lekin uni maqsadi pir bo'lish. Maqsadi pir bo'lishlik uchun qilib yuribdi, bu degan zohid degani emas bu. Bu bir ma'lum kelajakda bir nimadir bo'lishlik uchun kattaroq odam bo'lib tayyorlanyapti bu odam degani. Ana undan pir bo'lgandan keyin unga dunyo ham hamma narsa uni oldida bo'ladi keyin. Mana shu narsa uchun harakat qilayotgan bo'lishligi mumkin. Ya'ni bu degani birovga tuhmat qilish emas, kim shunday bo'lsa degani. Har kim o'zini qalbiga bu narsaga quloq solish kerak. Lekin haqiqiy zuhd bu hikmat bilan bo'ladi. Hikmat bu zuhdni keltirib chiqaradi. Zuhd bo'lsa, dunyo, zuhd degani dunyodan yuz o'girish degani. Yana bitta gap, dunyodan yuz o'girishlik degani bu dunyoga umuman tegmaslik degani emas bu. Dunyoni joyiga ishlatish degani. Zohid odam degani kambag'al juldur kiyib yuradigan odam degani emas bu. Zohid odam degani dunyoni joyiga ishlatadigan odam degani. Alloh aytgan joyga qo'yadigan odam. Bu Alloh aytgan joyga qo'yish bu hikmat bo'ladi. Shuning uchun ham zohid odam, kim hikmatli odam zohid bo'la oladi. Hikmatsiz odam zohid bo'la olmaydi. Dunyoda zohid bo'lgan odam kim zohid bo'ladi? Dunyodan zohid bo'lgan odam oxiratga qiziqadi. Oxiratga qiziqishlik bu Alloh taoloning rozichiligini keltirib chiqaradi. Mana bu tartibda. Demak, Alloh taoloning rozichiligi qayerdan kelib chiqdi? Oxiratga qiziqishlikdan. Oxiratga qiziqishlik qayerdan kelib chiqdi? Dunyodan yuz o'girishlikdan. Dunyodan yuz o'girishlik hikmatdan kelib chiqdi. Hikmat fahmdan kelib chiqdi. Fahm odobdan kelib chiqdi. Bu odob haqiqiy rabboniy olim kishining oldida ilm o'rganishlik bilan bo'ldi. Demak, bizning birinchi qadamimiz, hozir orqaga qarab qaytsak, birinchi qadamimiz haqiqiy rabboniy olim kishilar ilm o'rganishlik, hidoyat bor degan odamdan ilm o'rganishlik bilan bo'ladi. Mana bu bizni ya'ni qilishimiz kerak bo'lgan tartiblar. Imom Malik rahimahulloh aytganlarki, 4 toifa kishidan ilm o'rganmanglar degan. 4 toifa odamdan ilm o'rganmang. Ya'ni ilm kimdan o'rganishlik haqida hozir yuqorida aytdik biz. Ilm kimdan o'rganishlik, lekin ilmni o'rganmaslik kerak degan odamni haligi bir narsani ziddini o'rgansak, uni bu yog'i o'zi to'g'risi chiqib qoladi. Birinchidan ilmni safah, ya'ni ahmoqchilikni e'lon qilgan odamdan ilm o'rganmanglar degan. Safah, ya'ni safihlikni ochiq oshkora qilgan. Bu nima degani bu? O'zi safihlikni Qur'onda Alloh taolo aytadiki: "Va man yarghabu an millati Ibrohima illa man safiha nafsa." Ibrohim alayhissalomning millatidan kim yuz o'giradi?
o'zi safih odam yuz o'giradi. Safih degani foydasini bilmagan odam degani. Ya'ni umrini befoyda narsaga sarflash safihlik. Pulini befoyda narsaga sarflashlik safihlik. Va ilmini noto'g'ri narsaga ishlatishlik bu safihlik. Shariatni zoyi qilishlik bu safihlik eng kattasi. Shariatni zoyi qilishlik bu degani din o'rganmaslik bu safihlik. O'rgangan bo'lsa unga amal qilmaslik safihlik bo'ladi. Mana bu o'sha dini yana ham xulosa qilib qisqaroq qilib aytsak, diniga amal qilmaslik, bilganiga amal qilmaslik bu safihlik bo'ladi. Mana bu odamdan din o'rganmaylar. Bu birinchisi. Ikkinchisi, yolg'on bilan tanilingan odamdan, yolg'on unga tajriba qilib ko'rilgan odamdan ilm o'rganmaylar degan. Ilmni olmagan u odamdan. Bu narsa tajriba bilan bo'ladi. Odam xato gapirishligi mumkin, noto'g'ri gapirishi mumkin, lekin dinni nomidan yolg'on gapirishligi bu insonni o'ta muttaham ekanligiga dalolat qiladi. Yolg'on bu narsa inson fitratidagi narsa o'zi. O'sha uchun ham odamlarga hujjat bo'lishlik uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng sodiqul amin bo'lib tanilindi Qurayshning ichida. Bir chekkadan kelib qolgan odam emasdilar u kishi. Payg'ambarman deb bir qishloqqa chekkadan hech kim kirib kelmagan. "Voy, men payg'ambarman, eshitinglarmi, tanishaylik, men ismim faloncha, men payg'ambarman" deb kelmagan payg'ambar. Payg'ambar o'sha qavmda tug'ilib, o'shani ichidan chiqqan. O'sha qavmning tilida gapirib turgan. Nima uchun? Odamlar uni sidqini, sodiqligini, uni rostgo'yligini bilishligi uchun. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolani va anzir ashiratakal aqrabin oyati nozil bo'lgan paytda yaqin qarindoshlaringizni ogohlantiring ey Rasululloh deganda Rasululloh Safo tog'iga chiqdilar. Safo tog'i hozir ham bor. U hozir masjidning ichida qolib ketgan. Ko'p baland tog' emas edi u. Ka'baga yaqin. Ya'ni o'sha Safo tog'idan nido qilsa Ka'baning atrofidagi hamma odam eshitadi. Rasululloh Safo tog'iga chiqdilarda, "Ey falonchi, ey bani fulan" deb butun o'sha Makka Quraysh kattalarini, qarindoshlarini chaqirdilar. Hamma odam, deyarli hamma odam keldi. Kela olmagan odam yubordi. Chunki bu yerda bir muhim narsa bo'lyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jiddiy bir ohangda odamlarni chaqiryaptilar. Abu Lahab ham keldi. Hamma kelib yig'ilib bo'lgandan keyin Rasululloh so'z boshlab, tog'ning tepasida turib, shuni tepada turib so'z boshlab aytdilarki: "Ey qavm, agarda men sizlarga xabar bersam, mana shu tog'ning orqasidan bir sizlarga dushman kelyapti deb aytsam, menga ishonasizlarmi?" degan. Shunda ular aytishki: "Nimaga ishonmaymiz senga? Biror marta seni yolg'onda tajriba qilmadik. Sen rostgo'y odamsan, nima desang gapingga ishonamiz senga." Deganda, "Bo'lmasa eshitib qo'yinglar, men sizlarga Alloh tomonidan payg'ambarman, sizlarni qattiq bir azob kelishligidan ogohlantiraman" dedilar. Shunda Abu Lahab birinchi bo'lib sakrab turib, "Tabbanlak ali hada jama'atana", senga tab bo'lsin, tabba degani qurib ketgir, shu uchun bizni jamladingmi degan. Uni jazosiga Alloh taolo tabbat yada abi lahabin va tab oyatini xuddi o'zini aytganidek qilib turib nozil qildi nimasini, haqorat kalimasini. Ya'ni bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni rostgo'y ekanligini mushriklar o'zlari tan olgan va tillari bilan tasdiqlab aytgan. "Men rostgo'ymanmi?" deb so'ramaganlar. "Men aytsam ishonasizlarmi?" deganda, "Nega ishonmaymiz? Sen rostgo'ysan-ku" deyishgan. Demak, Rasulullohning rostgo'yligini ular o'zlari dalil qilishgan Rasulullohga. "Sen rostgo'ysan-ku, sen yolg'on gapirmaysan, biror marta senga yolg'onni tajriba qilmadik" degan. Demak, hidoyat o'rganmoqchimisiz? Yolg'onchi odamdan hidoyat o'rganmang. Yolg'onchi qanday bo'ladi? Yolg'onchiligi u odam masalan bir marta harom degan narsasini ozroqdan keyin halol deydi. Nima uchun desa, kimnidir rozi qilishlik uchun aytayotgan bo'ladi. Demak, bu rostdan aytmayapti bu aytayotgan gapini. Bu bir emas, ikki emas, tajriba qilindi bu hayotida. Mana bu narsa ya'ni odamning kazzobligidan. Uchinchisi, sohibul havodan, havo sohibidan, ya'ni havoy nafsiga ergashadigan odamdan, ya'ni havoy nafsi deganda bu yerda umumiyroq o'zi bu istilohiy ma'no bu. Bid'atchidan ilm o'rganma degani qisqasi. Sohibul havo degani, ya'ni dunyoga juda mukkasidan ketgan odamni ham sohibul havo deyish mumkin, lekin istilohiy ma'noda sohibul havo degani bid'atga ergashgan odam. Buni kim bu sohibul havo? Inson o'zini xohishini orqasidan yuradi. Xohishi kelib qolgan paytda halol deydi, xohishi kelmagan paytda harom deydi. Bir odamni agar yaxshi ko'rsa, ruxsat senga deydi. Mana shu narsalarni qilib yuraversang bo'laveradi, lekin faqat unday qilma, bunday qilma deb o'zroq bir yo'l chiqarib beradi. Agar yomon ko'rsa, mana odam fosiq harom ishlarni qilib yuribdi deydi. Dinni qattiq joyini ko'rsatib qo'yadi unga.
agarda o'zini rozi bo'layotgan odam bo'lsa ruxsat berib qo'yadi, xuddi din bunikidek. Bu sohibul havo deganligi shu. Shariat bilan yurmaydi, o'zini yo'li bilan yuradi. Shariat o'zini yo'liga to'g'ri kelsa yuradi, shariat yo'liga to'g'ri kelmasa yurmasdan aylanib chiqib ketaveradi. Hajga borib kelish kerak bo'lsa, agar shu ish to'g'ri kelib qoldi, hajga ham borib keladi. Yoki boshqa ish qilish kerak bo'lsa, uni ham qilaveradi. Lekin do'ppi tor kelgan paytda shunaqangi do'ppi tor kelsaki, dinni berib, o'sha narsani olib ketish kerak bo'lsa, dinni berib olatdan keyin yana yo'lda davom etib ketaveradi. Mana bu sohibul havo deyiladi. Mana bunday odam, ya'ni bu tajriba bilan bilinadi. Ya'ni odamlar o'rtasida bu narsa Alloh subhanahu va taolo bu ilm bu nur, hidoyat bu nur. Alloh taolo qancha joylarda nur degan buni. Nur bo'lgandan keyin hech qachon odamga maxfiy bo'lib qolmaydi. Masalan, uyga kiring, uyda hamma joy qorong'uda, bir joyda bir narsa yaldirab nur bo'lib turibdi. Shu maxfiy bo'ladimi odamga? Ana shu hidoyatni tashab qora narsani odam borib ushlasa, yo seni ko'zing ko'r deyiladi, yo sen bir safih odamsan, ahmoq odamsanki, o'zingni manfaatingni o'zing bilmagan deyiladimi o'sha odamga? Xuddi shunday hidoyatni Alloh taolo nurni sochib qo'ygan. Allohning rahimligi, Allohning karimligi bu. Alloh taolo hech qachon, ya'ni bu jamiyatni, umuman insonlar hayotini nurdan xoli qilib qo'ymaydi inshaalloh. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, la tazalu toifatun min ummati zohirina alal haqq. Ummatimdan bir toifa odamlar borki, haqda zohir bo'ladi. Ko'rinib turadi zohir bo'lib ular. Haqligi shundoq ustidan ko'rinib turadi. La yadurruhum man khazalahum. Ularni yordamsiz tashab ketgan odamlar ularga zarar bermaydi. Hatto Allohning va'dasi kelguncha ular mana shu holatda, mana shu Allohning va'dasi kelguncha shu davom etadi deganlar. Demak, Alloh taoloning bu va'dasi haq, hidoyatdan, ya'ni dunyo inshaalloh xoli bo'lmaydi. Faqatgina uni muammo nimada? Uni qabul qiluvchi odamlarda. Qabul qiluvchi odam, u ham o'zini uzrida, o'zi uchun uzr bo'ladi kimgadir uzr bo'lmaydi. Odam o'zini o'zi ahmoq qilgan bo'ladi. Hali aytganimizdek, bilinib turibdi qayerda hidoyat borligi, suv qayerda borligi ko'rinib turibdi. U odam aynan o'sha suvni ichmayapti-da, ichkisi kelmasdan suv ichdi deb o'ylasin deb turib, bir piyolani olib, quruq piyolani og'ziga qo'yib ko'tarsa, bu yoqdan qarab o'tirgan odam ha bu suv ichyapti deb o'ylashi mumkin. Aslida suv ichgan undan ham yomonrog'i, uni ichida yo benzin yo salarkasi bo'lsa o'shani ichyapti. Odamlar ko'rsa bu piyolada suv ichyapti ekan deb o'ylaydi. Aslida u suv emas, u insonning hayotiga zarar bo'lgan narsani ichyapti. Hidoyatni olmasdan zalolatni olishlik mana shu xuddi shunga o'xshaydi. To'rtinchisidan, demak, Imom Malikning gaplarida ketyapti gapimiz. Ilmni 4 ta odamdan olmadilar. Birinchisi safih odamdan, ikkinchisi yolg'on bilan tanilingan odamdan, yolg'on unga tajriba qilingan odam, uchinchisi sohibul havo bid'atchi odamdan. Bu o'zini havoyi nafsi bilan yuradi, shariat doirasida yurmaydi, o'zini xohlagan joyda yuradigan odam. To'rtinchisi fazl va ibodatlik bo'lgan, lekin shariatdan xabari yo'q bo'lgan shayx. Bundan ilm o'rganman. Mana bu narsa odamlar uchun juda katta bir fitna bo'ladigan narsa shuki, odamlar ba'zi bir kishilarni shakli bilan, ularni ba'zan ibodatlari bilan, ba'zan muomalasini xushmuomalaligi bilan aldanib qoladi. To'g'ri xushmuomala bo'lishi mumkin, fazilli odam bo'lishi mumkin, otasi faloniylardan bo'lishi mumkin. Masalan, to'ralardanman, ishonlardanmiz, falon bizni o'zi urug'imiz, o'zi oqsuyaklardan bo'lib kelganmiz. Yaxshi, hammasi yaxshi. Bu degani u odamdan ilm o'rganish kerak endi. Endi hidoyatni shundan olish kerak degani emas bu. Imom Malik rahimahullohning mana shu bobda juda bir yaxshi gaplari bor. Ya'ni Imom Malikning hozirgi gapimiz o'zi Imom Malikning gaplari edi. 4 ta kishidan ilm o'rganma deganligi. Hali yana inshaalloh bir takrorlab o'tamiz. Hozir oxirgi gapga Imom Malik aytdilarki, bu ilm din bu. Sizlar qaranglar, dinlaringni kimdan olyapsizlar? Qaranglar, dinlaringni kimdan olyapsizlar? Mana bu masjidda, ya'ni Rasulullohning masjidlari, Masjidun Nabiy dedilar. 70 ta tobiinlardan 70 tasini men ko'rganman. Ularni bittalariga agar baytul mol topshirib qo'yilinsa, omonatlik odamlar edi. Lekin biz ulardan hech qaysidan ilm o'rganmaganmiz degan. Nima uchun? Ular buni ahli emas edi. Ular bu ishni egalari emas edi ular. Omonatlik, salohiyatlik, ibodatlik, fazl sohiblari. Lekin ilm o'rganadigan, ya'ni odamlar emas bu. Hattoki Ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri keluvdi, eshigiga yopishdik, hammamiz ilm o'rgandik odamdan degan. Vaholanki u kishi yosh yigit edi.
Ibn Shihab yosh yigit edi. Yosh yigit bo'lib turib keluvdi, biz o'shanga yopishdik degan. Bu yerda ajib savol bo'ladiki, nega Imom Malikga o'xshagan kishilar hozir o'zlari maqtab o'tiribdi 70 ta odamni, ularni hammasi aytishardi. Imom Malik aytganki, o'sha 70 ta odamni hammasi aytishardi, haddasana fulan an Rasulillah deydigan odamlar edi. Ya'ni bu nima degani? Haddasana fulan, ya'ni falonchi Rasulullohdan bizga aytib berdi deydigan. Demak bu tobiinlar bo'lgan bular. Tobiinlarning kiborlari bo'lgan bular. Tobiinlarning kiborlari, ya'ni tobiin kim? O'rtada bitta sahobiy bor, Rasulullohdan aytadi birdan. Menga falonchi Rasulullohdan hadis aytib berdi degan odam kim aytadi bu gapni? Tobiin aytadi bu gapni. Rasulullohdan sahobiy eshitgan, sahobiydan eshitganman men deyapti-da. Ya'ni shunchalik sanadi yaqin Rasulullohdan sahobiy aytib berdi deydigan odamlar 70 tasi bordi. Ulardan men hech narsa olmaganman degan. Chunki ular bu ishni odami emas edi. Ibn Shihab az-Zuhri keluvdi, eshigidan biz jilmadik, yopishdik o'shanga degan. Muhammad ibn Shihab az-Zuhri mana shunga haqli odam edi kishi. Darslarda o'tirganda Imom Malik rahimahullohni shunchalik zehnlari kuchli bo'lganki, hadis bir marta eshitsa yodlab olar ekanlar. Hadisni bir eshitsa yodlagan. Hadislarni yodlagan hadisda aytgandan keyin bir uzun hadisda aytganda yodlanmay qolgan ekan Imom Malik. Ya'ni uni ham umuman yodlamas emas, ba'zi joylari adashib ketadigan. Dars tugagandan keyin Muhammad ibn Shihab chiqib ketaman degan paytda borib otini ulovidan ushlagan ekanda, "Ey shayx, mana bu darsda hadis, uzun hadis, o'shani bir aytib bering" degan ekan. Shunda Zuhri aytgan ekanlarki, "Sen darsda yo'qmiding?" degan. "Darsda bordim" degan. "Darsda bo'lsang nega so'rayapsan" degan. Bir marta aytdi shayx, bir marta aytilgan hadisni qayta so'rasa, darsda bo'lib turgan bo'lsang, nega mendan qaytib so'rayapsan buni? Ilm buzilibdi, bor jo'na degan. Imom Malik aytgan ekanki, fasadal ilm degan. Ilm buzilibdi, bor ket bu yerdan degan. Shunda Imom Malik aytgan ekanlarki, sizni o'zingiz birorta shayxga bir hadisni qaytadan menga aytib bering deb so'ramaganmisiz deganda, "Vallohi men biror marta hadisni bir eshitsam shayxdan qaytib so'ramaganman" degan. "Allohga qasamki, men yodlagan hadisimni qaytib esimdan chiqarmadim" degan. Ya'ni bu degani Muhammad ibn Shihab az-Zuhrining jalolati, u kishining fazli mana shu ilmni egasi ekanligi, ya'ni bunga ahl ekanligini isboti bu. Imom Malik aytdilarki, biz mana shunday 70 ta odamlar bor edi. Agar Baytul Mol ishonib topshirilsa, ularga yaroqli odamlar edi. Hozir Baytul Mol emas, oddiy bir narsa ishonib topshirilsa, ahli ilmman degan odamlarga ishonib bo'lmaydi odam. Hidoyatni odamlarga beraman deb yurgan odamlarga ishonish qiyin. Lekin ularga ishonsa bo'lardi, lekin biz ulardan hech narsa o'rganmaganmiz degan. Chunki ular bu ishni odamlari emas ular. Muhammad ibn Shihab kelgandan keyin uni eshigidan biz ketmadik degan. Ya'ni bu Muhammad ibn Shihab az-Zuhri Imom Malikni shayxlardan ko'p mulozamat qilgan. Imom Malik rahimahulloh ko'p aksar ilmlarini mana shu kishidan olgan, Zuhriydan. Abu Talib al-Makki o'zlarini Qutul Qulub degan kitoblarida aytgan ekanlarki, bizga salaflar aytib berishganki, va'z qiluvchi va muzakkir odamlarga bir pand nasihat qiladigan odam agar odamlar uchun va'z qilishlikka o'tirsa, ya'ni bir odam bir joyda va'z qiluvchi bo'lib masjidda o'tirib va'z qilyapti ekan, odamlarga oxiratni eslatyapti ekan degan odam o'tirsa, o'shanda odamlar uni 3 narsasi haqida so'rashardi. 3 narsasi haqida so'rashardi pand nasihat qiluvchini. Birinchisidan aytishardiki, ulamolar uni aqidasiga qaranglar, qanaqa aqida bilan gapiryapti. O'zi gapirayotgan odam hamma gapirib, baqirib gapirgan odamning gapi maqbul degani emas bu. Bir odamga qarasangiz, bit gapiradi, oyat aytyapti, hadis aytyapti, hamma narsa aytyapti. U ilm bilan gapiryaptimi, ilmsiz gapiryaptimi? U nima aqidada u? Aqidasi sog'lommi, sog'lom emasmi? O'sha sahobalarning yo'limi, yo'li emasmi buni gapirayotgan gapi? Manhajun nubuvatmi, manhajun nubuvat emasmi? Mana shunga qarash kerak. Bu kimga hali pand nasihat qiluvchi odamdan so'ralayotgan narsalardan. Birinchisi uni aqidasiga qaranglar, ikkinchisi g'azaratul aqlga qaranglar. Ya'ni aqli qanaqa, fahmi qanaqa. Ba'zi odamlar bor, gapiradi, lekin o'zi tushunmaydi nima deyotganligini. Ko'p dinda ko'p narsalarni tushunmaydi odam. O'zi insonga berilgan eng katta ne'mat bu aql bu. Ya'ni fahm. Alloh taolo bir dinda tushunchalik qilib, fahmlik qilib qo'yishligi juda katta fahm, katta ne'mat. Hasanul Basri rahimahullohdan so'ralingan.
eng katta ne'mat nima, odamga berilingan eng katta ne'mat nima deb so'ralinganda, u kishi shuni aytgan ekanlar, g'azaratul aql degan ekanlar. Ya'ni aql, ya'ni aqllik bo'lishlik degan. Fa in lam yakun, agar bo'lmasa-chi unday deganda, unga maslahat berib turadigan yaxshi do'st degan ekan. Odam o'zi agar bir narsani fahmlab tushunib ola olmasa, tushunib olib biladigan odamlardan so'raydigan bir uni hamrohi, do'sti, bir birodari bo'lishligi insonga katta bir ne'mat bu. Sufyan Savriy ham shu gapni aytganlar. Kishining eng katta baxti ahli sunnada bo'lgan kishiga hamroh bo'lib qolishligi degan. Uni dunyosiga ham, uni oxiratiga ham manfaat keltiradi u. Ya'ni aytdilarki, o'sha agarda u bo'lmasa-chi, u bo'lmasa, undan maslahat so'rab turadigan uni do'sti. Agar u ham bo'lmasa-chi deganda jim o'tirishlik degan ekanlar. Agar u ham bo'lmasa-chi, jim ham o'tirmasa-chi desa, unda o'lgan yaxshi deganlar. Famautun ajil. Tezroq o'lgani yaxshi. Bu o'lim uni ham qutqartiradi, odamlarni ham uni yomonligidan qutqazadi degan ekanlar. Demak, va'z qiluvchi, pand nasihat beradigan odamda 3 ta sifatni biz tekshirardik. Ulamolar aytishardiki, qaranglar, uni aqidasi qanaqa? Uni aqli, uni fahmi u qanaqa va u odam nimadan taomlanyapti, uni ya'ni taqvosiga qaranglar degan. O'zi insonda ko'pincha mana shu odamlarda aldanib qolayotgan narsasi, odamlarda mana shu narsalardan aldanadi. Ya'ni odam, ajib narsa shuki, butun odamlar dunyoviy narsani odob axloqqa, dunyoviy ilmda aralashtirishmaydi. Masalan, bir odam manturman deyapti haligi tok nimasini. Butun hamma jihozlarni taqib olgan, qo'lida amburlari ham bor, boshqasi ham bor, hamma qurollari bor. Ko'rgan odam uni manturligini biladi. Kelyaptidan keyin qiladigan ishiga qarab o'tirsangiz, shu ochib turgan simni ushlab 1-2 marta ko'zida oldida to'kursa o'zini. Bir narsaga teskari ulab qo'yib, part deb olov chiqib ketib, bir narsalar bo'laversa. Keyin u hech aytasizmi, yo bu yaxshi odam yoki odob axloqi juda ham yaxshi bo'lsa. Odob axloqi yaxshi, bu juda yaxshi odam o'zi. Shuning uchun ham baribir shuni bir mantiyor deb qabul qilaveraylik deydimi odamlar? Yoki tabib deb qabul qilaylik deydimi shu yaxshi odamni? U gap ketmaydi. To'g'ri, bu yaxshi odam, lekin bu ishda odam emas deyiladi. Bu ish ham xuddi shunday. Va'z qilayotgan odam bu dinda o'zi tushunarli bo'lmasa, fahmi bo'lmasa, quruq shakli bilan hech narsa bo'lmaydi. Abu Hanifa rahimahulloh darslarida oyoqlarida bir og'rigan borligi uchun, og'rish borligi uchun o'zini so'rab shogirdlardan oyog'ini uzatib o'tar ekanlar. Bir kuni darsga bir begona odam, shayx sifat odam kirib kelgan, sallalar katta o'ragan, bashan kiyimda, butun shakli go'zal bir odam kirib kelgan. Shunda haligi odamga qarab turib Abu Hanifa rahimahulloh, begona odam kirdi, bir ahli ilmga ham o'xshaydi turishidan deb oyoqlarini yig'ishtirib olgan ekanlar. Shunda dars bomdod namozini vaqti haqida gapirilyapti ekan. Bomdod namozini kirishligi, subuh bo'lishligi bilan kiradi, quyosh chiqishligi bilan chiqib ketadi. Abu Hanifa rahimahulloh shu mavzuda gapirganlar. Shunda haligi odam, shayx bir savolim bor degan ekan. Haligi kirib kelgan odam. Ha desalar, shu subuh bo'lmasdan turib quyosh chiqib qolsa nima bo'ladi degan ekan. Savolni qarang, ya'ni subuh bo'lmasdan turib quyosh chiqib qolsa nima bo'ladi? Shunda Abu Hanifa rahimahulloh Abu Hanifani oyog'ini uzatishlikka vaqt keldi deb turib oyog'ini uzatgan ekan. Ya'ni u odamning kimligi ma'lum bo'lgan. Turishidan bashan kiyinganligi yoki bir mansabda o'tirganligi yoki uni urug'lari falon urug'dan kelayotganligi, ota bobosi o'zi asli eski o'zi madrasada mudarris bo'lgan bo'lardi deganliklari, bu narsa undan hidoyat olish kerak degani emas bu, yoki go'zal xulq sohibi ekan degani undan hidoyat olishlik kerak degani emas bu. Hidoyat olishlik uchun mana shu 3 ta narsa bo'lishi kerak. Birinchi, uni aqidasi qanaqa? Ikkinchisi, uni aqli, fahmi qanaqa? Uchinchisi, uni taomiga, to'amasiga, yeydigan narsasiga qaranglar. Halol yeydimi, harom yeydimi? Agarda odam yeydigan narsasini, haloli, haromini ajratmaydigan bo'lsa, voizda o'zi va'z qilsa-yu, yeydigan narsalariga umuman ajratmaydigan bo'lsa, undan din olinmaydi uni. Chunki bid'at sohibini tilidan shayton gapiradi. Bid'at sohibini tilidan shayton o'sha bid'at sohibini tilidan gapirib odamlarni adashtiradi. Agarda bu odam taomi buzuq bo'ladigan bo'lsa, bu odam taomi haromdan taomlanadigan odam, bilingki, havoyi nafsdan gapiradi.
Havoyi nafsdan u dalil orqali Alloh va rasulini gapini gapiradigan odam bo'lmaydi. Agarda aqli joyida bo'lmasa, haligi aytganimizdek tushunchali bo'lmasa, uni buzgan narsasi tuzgan narsasidan ko'p bo'lib ketadi. Ya'ni bir qarasangiz unday deydi, bir qarasangiz bunday deydi, har xil fatvolar bo'ladi, gaplari bir-biriga teskari chiqadi, tashbihlari o'xshamaydi, qiyoslari o'xshamaydi. Ya'ni bu aql joyida bo'lmagandan keyin odam juda katta bir musibatlar odamdan kelib chiqadi. Endi mana shu 3 ta sifat ham jamlansa qanday bo'ladi odamda? Agarda biz hidoyat istaymiz deb turib, bu paloni, pismadoni degan odamimizda mana shu 3 ta narsa jamlansa-chi? Bir qarasangiz, unda aqidasi ham sog'lom emas, fahmi ham yo'q, yeydigan halol haromi ham ya'ni ma'lum. Ana o'sha narsa uchalasi ham jamlansa, ya'ni bu katta bir musibat bo'ladi. Ya'ni bizga mana shu narsa juda muhim. Ya'ni biz sabablar nimasini o'tdik, qonunini. Alloh taoloning qonuni shu ekanki, sabab bilan bo'ladi. Hidoyat qonun bilan bo'ldi. Chunki Alloh hakim. Alloh hidoyatlagan odamlar hidoyatga haqli odamlarni hidoyatlagan. Hidoyatlanishlikni demak uni o'zini yo'llari bor ekan, uni sabablari bor ekan. Hidoyat sabablarini, hidoyatlanaman degan odamlar birinchi o'rinda hidoyatni yaxshi ko'radigan, ikkinchidan uni Alloh taolodan so'raydigan, uchinchidan sabablarni ushlaydigan odamlar bo'ladi. Hidoyat sabablarini birinchisi nima bo'ldi? Hidoyat sabablarini birinchisi ilmni kimdan o'rganishlik uchun qadam qo'yishlik bo'ldi. Ana o'shanda inson Allohning huzuriga borgan paytda agar xato qilgan bo'lsa ham uni uzri bo'ladi. Chunki bu o'zini qudratida bor bo'lgan, o'zini imkoniyatida bor bo'lgan narsani sarflagan bo'ladi. Bunda hech kim bir-birini ahmoq aldolmaydi. Odam faqatgina o'zini o'zi ahmoq qiladi. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo ular qiyomat kuni borganda Allohning huzurida, ya'ni do'zaxga kirgan paytdagi holatini aytib aytadiki, ulaikallazina khosiru anfusahum. Ular o'zlariga o'zlari ziyon qilgan odamlar, o'zlarini yutqizib qo'ygan odamlar. Inson molini yutqizib qo'yishligi, mashinasini, uyini, joyini, nima mulki bo'lsa yutqizib qo'yishligi mayli, lekin o'zini yutqizib qo'yishligi qanday bo'ladi? O'zini do'zaxga tiqib qo'ysa odam. Ya'ni vala iyazu billah, mana shu inson hayotda yashab do'zaxi bo'lib qolishligini sababchisi o'zi bo'ladi inson. Biz sababiyat qonuni bilan aytyapmiz buni. Inson do'zaxga kirishligini sababchisi o'zi bo'ladi. Hidoyat nur tarqalib turgan joyda hidoyatni o'rganmaydi. Odamlar uchun eng beqadr narsa bu hidoyat bo'ladi. Hozirgi kunda shu, eng beqadr narsa hidoyat. O'sha uchun ham uni qiziqtirmaydi u narsa. Olim kishi tursa, dars berib turganligini eshitsa ham boradi, ham darsga borsa, dars o'qisa ham quloqdan bu quloqdan kirib, bu quloqdan chiqib ketadi eshitgan narsasi. Chunki uni qiziqtirmaydi bu narsa. Uni qiziqtirgan narsa boshqa narsa. Soatlab, masalan, sportga kunini sarflashligi mumkin. Vaqtlarini boshqa narsaga sarflashligi mumkin. Lekin hidoyat uchun ozroqgina bo'lsa ham vaqt ajratmaydi. Nimaga? Chunki bunga ahamiyat yo'q buni, hidoyatni. O'rganmaydi. Ahli ilmlarning oldiga bormaydi, o'rganmaydi. Mana bu narsa, ya'ni uzr insonda mana shu eshitilgan narsalardan o'zi bizga ma'lum bo'ladiki, hammasining sababchisi odamning o'zi bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo hammamizga o'zi tavfiq bersin. Alloh taolo darslarimizni davomli va barakotli qilsin. Alloh taolo bilmagan narsalarimizni o'rgatsin. O'rganganlarimizga amal qilishlikka o'zi tavfiq bersin. Hada ma a'lam robbuna ta'ala a'la va a'lam. Subhanakallahumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka va natubu ilayk. Sallallahu va barik ala abdika va nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. Wassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.